bog'chaga borganmisiz? Yo'q. Nega? Nima kerak bor bog'chani? Qurum uxlatishadi. Siz shu borganmisiz bog'chaga? Yo'q, bordim, kelmagan uyda tayyorlanmoqchi. Ona mehnat o'tirish qanday emasdi? Uyda. Ha? Matematikani o'rganmoqchimiz. Bu bog'chaga bormagan ayrim maktab yoshidagi bolalarning fikrlari edi. Bugun bog'chaga borayotgan bolalar bu savolga qanday javob berishadi? Bog'chamizda hamma narsalarni o'rgatadi. Yozadi, yozdiradi, chizdiradi, bo'yashadi. Yo'q. Nima yoqmaydi? Nimasi yoqmaydi? Uxlash yoqmaydi. Uxlash yoqmaydimi? Sizgachi, sizga yoqadimi bog'cha? Bog'chada. Bog'chani yaxshi ko'rasizmi? Yanachi? Yoqadi. Nimalar yoqadi? Meski. Dars, yozish, she'r, bog'chani ovqatlari yoqadi, o'yinchoqlari yoqadi. O'yinchoq bor bizda, o'ynayapmiz. Bog'cha yoqadimi sizga? Nega? Nimasi yoqmaydi? Bolalar urushadimi bog'chada sizni? Shunga bormaysizmi? Aytib bering shuni. Abid yoqadimi? Nega bormaysiz? Yoqadimi sizga bog'cha? Nimalari yoqadi? Nimasi yoqadi? Mutaxassislar tavsiyasiga ko'ra bola maktabga borgunicha unga podshohga munosabat qilgandek munosabat qilinadi. Ya'ni risoladagi barcha iltimoslari so'zsiz bajariladi, sho'xlik va erkaliklardan qaytarilmaydi. Shundan so'ng unda asta-sekin tushuntirish, kattalarning o'zi ibrat bo'lish orqali tarbiya beriladi. Faylasuf Makarenkaning fikricha, bolalarni o'stirish va tarbiyalash ulkan, jiddiy va haddan tashqari mas'uliyatli ishdir. Bugun ana shunday mas'uliyatli ishni o'z zimmasiga olganlar haqida va tizimda amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida atroflicha so'z yuritamiz. Hurmatli ekspertlar, mehmonlar, xush kelibsiz. Mavzu nihoyatda dolzarb. Yoshlar, bolalarimiz bizning kelajagimiz va kelajagimizni bugun tarbiyalash yo'lida tizimda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Umumiy inson kapitaliga birinchi poydevor maktabgacha ta'lim qo'yib beradi. Tahlillarga asosan, ya'ni 80, 70, 90% fundamental ta'lim deb aytamiz, aynan bolajonlar 3-7 yoshida olinishi isbotlangan dunyo bo'yicha. Shuning uchun ham davlat rahbarining tashabbusi bilan aynan shu soha qayta isloh qilindi 2017-yilda. O'sha paytda bog'chalarning soni 5211 ta bo'lgan. Bugungi kunga kelib ularning soni 35260 taga yetdi. Ma'lumotda bitta qisiq statistika bor. O'zbekistonda 2023-yilda fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish organlari tomonidan 1 million nafarga yaqin tug'ilish qayd etilgan. Endi savol tug'iladi. Davlat yaqin kelajakda bu bolalarni maktab va maktabgacha ta'lim tizimini ta'minlab bera oladimi? Ya'ni shu bolalarni qamrab olish imkoniyati bormi? Albatta, bosqichma-bosqich bog'chalarni soni bekorga aytmadim. 35260 taga yetdi deb. Bolalarning soni oldin 2 million bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib 3 million 100 mingdan oshib ketdi. Biz esa o'shani ketidan borib, bugun nodavlat sektorini ham juda ham katta rivojlantirishga qaratdik. Ko'rsatuv davomida biz raqamlarga to'xtalamiz va siz berayotgan raqamlar ayni bor haqiqat, lekin shunday bir jarayon borki, ba'zi ota-onalar o'z farzandlarini maktabgacha ta'lim tashkilotiga bergisi kelmaydi. Aksincha, unga teskari tomon ba'zi bir ota-onalar esa maktabgacha ta'lim tizimisiz farzandlarini o'stirishni tasavvur qila olmaydi. Ya'ni bu yerda ikkita tafovut bor. Mana shu tafovutni kelishiga nima sabab? Bog'chalarga berishni xohlamaydigan ota-onalarning soni foiz kesimida juda ham kam. Chunki ota-onalarda aynan shunaqa tushuncha shakllandi. Men bolamni bog'chaga bersam, u jamiyatni ichida u o'zini o'sha tuta bila olish va o'zini fikrini izoh qilish va shu bilan birgalikda ta'limni o'sha yerdan boshlanishini bilgan holda bugun bog'chalarimizga berib borishyapti. Mana bitta savolim bor. 35 mingta maktabgacha ta'lim muassasalari bor dedingiz. Xususiy bolalar bog'chasi bilan maktab ta'lim muassasalarining farqi osmon bilan yercha. Hozirgi bolalarni tug'ilishiga 35 mingta deyish oson, lekin o'sha 35 mingtadan qancha foizi davlatniki? Davlatniki sag'al
aholi ko'taradi. Davlat bog'chalarining soni bugun davlat bog'chalarining soni 6700 tadan oshib ketgan, lekin davlat bog'chalariga bolalarni borish ulushi kattaroq, chunki ularning sig'im darajasi yuqori bo'lgani uchun. Ya'ni 90 o'rindan boshlab 840 o'rinligacha bog'chalarimiz bugun faoliyat yurityapti. Xususiy sektorda esa o'sha 25 nafar boladan tortib 100 o'ringacha yoki 200 o'ringacha bo'lgan bog'chalarimiz faoliyat yurityapti. To'g'ri aytdilar. Tafovut katta davlat bog'chalari bilan xususiy sektori. Bu bolalarni ota-ona badal pulida ham shu bilan birgalikda ulardagi ta'lim sifati bitta bo'lishi kerak, chunki davlat dasturi bitta. Ilk qadam davlat dasturi 2018-yil tatbiq etilgan bo'lsa, bu butun respublikada u xususiy bo'ladimi, u nodavlat bo'ladimi, u davlat bog'chasi bo'ladimi, har bittasi aynan shu davlat ta'lim dasturi asosida faoliyat yuritadi. Ya'ni men xususiy bog'chaman, xohlagan ishimni qilaman degan gap bo'lish kerak emas. Yo'q, fikr bo'lish kerak emas. Lekin deymiz, biz bugun bitta narsani ham ko'tarishimiz kerak. Ko'p bog'chalarimiz o'zini jozibadorligini oshirish maqsadida ota-onalarga, misol uchun, biz bunday tillarni o'rgatamiz deyishadi va shu bilan birgalikda u yog'idagi madaniyatni ham o'rgatish holatlari kuzatilyapti. Biz bugun bir haqiqatni bilishimiz kerak. Biz bolajon xalqimiz deymiz, lekin bolaga vaqt ajrata olmaymiz. Ajrata olmaymiz. Biz yaqinda juda maqtanish kuchli. Televizorga biriktirib qo'yapmiz, bolani qo'liga telefonni berib qo'yapmiz. Bola tabiat oila muhitida katta rol o'ynaydi. Men shaxsan o'zim fikrim aytsam, o'zim oilami. Biz chekka qishloqda turamiz, Andijon viloyatida. Mening farzandim 5 yoshda respublikada birinchi o'rinda oldi, bog'chaga bormagan. Ayolim tarbiyalagan. Men o'zim ertalab chiqib ketaman ishga, kechpat kelaman. Men bog'chaga boraman dedi, maktabga boraman dedi 3 yoshida bola. Maktabga borib hokimning mukofotini olgan. Uydagi ta'lim tarbiya uydagi ta'lim emas, tarbiya ota-onalarni beradigan. Mana bitta misol hozir ota sifatida gapiryaptilar. U eng muhim bo'g'im. Ey qiziq savol, agarda e'tibor qilgan bo'lsangiz, ko'rsatuv avvalida biz videolavha berdik. Videolavhada bolajonlarning ba'zilari bog'chaga borishni xohlashadi, yoqtirishadi, ba'zilari umuman yoqtirishmaydi. Bugun studiyamizga jajji qahramonlarimizni ham taklif qilganmiz, ularga so'z navbati bermoqchi edim. Ismingiz? Doston. Doston, necha yoshdasiz? 6. 6 yoshdasiz. Bog'chaga borasizmi, bormaysizmi? Boraman. Bog'cha qanaqa, yaxshimi? Nimasi yoqadi sizga bog'chani? Qasha yoqadi. Qasha yoqadi sizga. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu medallaringizni ko'rib men havas qilyapman. Bu nimadan olgansiz medallarni? Samarqand Jizzax. Samarqand Jizzax. Taekwondo bo'yicha, to'g'rimi? Bog'chaga o'z xohlab borasizmi yoki majburlab olib borishadimi sizni? O'zim boraman. Yaxshi ko'rib borasizmi? Ha. Bog'chani sog'inasizmi? Ha. Yoqadimi bog'cha sizga? Sirojiddin studiyamizda mehmon. Bugun bu Sirojiddinni hamma taniydi, internet tarmog'idagilar ham juda yaxshi bilishadi. Sirojiddin, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yo'q. Kayfiyatingiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshimisiz? Ha. Xo'p, yoshingiz? 8. 8 yoshdasiz. O'rtog'ingiz nega ketib qolyapti? Toyletga bormoqchi. Muhim ishlari bor, muhim ishlari. Sirojiddin, shuni chiroyli qilib aytsa bo'ladi-ku. Bog'chaga borganmisiz? Bir hafta borganman. Nega? Koronavirus boshlangan keyin. A, keyin bormagansiz? Yo'q. Bog'cha yoqadimi, yoqmaydimi sizga? Yoqmaydi. Nega? Bog'cha ham yoqadi, lekin bog'cha o'zi yoqmaydi. Bog'cha poyezdi nimasi yoqadi sizga? Mehribon edilar. Ham meni ham muxlisi. Uxlatmasdilar, uxlagim kelmasa. Nimaga yoqmaydi bog'cha? Chunki kichkinalar bilan o'ynaysiz. Qanaqadir kerak emas o'yinchoqlarni o'ynaysiz. Ana. Qizlarni yonida yurasiz. Yoqmaydi o'shansa. Voy, o'zingiz ham hali yoshingiz katta emas-ku. Ular ham sizning yoshingizda-ku. Lekin kichkinaku mendan. Siz to'g'ri joyga berilmagan. Endi unaqa emas. Menga o'zim mahallamdagi bolalar yaxshiroq-da. Bog'chadagi bolalardan ko'r. O'qigandan ko'ra ko'chada ko'p to'p tepgan yaxshi senga? Yo'q. Ha, tosh o'ynagan. Menga maktab yaxshi. Maktab nimasi bilan yaxshi? Erta ulg'ayganlar. Endi shunaqa uydagi qolamiz. Yana bir narsa haqiqatni aytmoqchiman. Onasidan ko'ra bog'cha opasini ko'proq yaxshi ko'rib qolsa farzandlarimiz onalarini rashki kelar ekan. Men xursand bo'laman. Oyjon, bog'chapam ettilar. Bu bunaqa desa to'g'ri etibdilar. Bog'chapangiz juda ham yaxshilar. So'zni bo'lishga majburman. Mikrofon beraylik iltimos. Keldilar, mana marhamat.
Qayerga borib keldingiz? Samarqand. Samarqandga borib keldingizmi? Tushunarli. Bugun bolajonlarimiz ajoyib. Bolalar bilan ishlashni o'zi bir maroqli yumushlardan bittasi. Bugun mana shu maroqli yumush bilan band bo'lgan bizni taniqli yulduzlarimiz ham bor. Marhamat, bugun siz yosh onasiz va bolalaringizni bog'chaga olib borasizmi yoki umuman olib bormaysizmi? Eshitib o'tiribman. Hammaning fikri qisman to'g'ri. Ya'ni hammani gapiga 50% 50% 50% qo'shilaman. Birinchi o'rinda tarbiya uyda boshlanadi. Misol uchun men aktrisaman, to'g'ri? Men ham kelin bo'lganman, meni ham farzandlarim bor. Men aktrisaman, lekin meni qadriyat uyimda kattalarni hurmat qilgan, kimni ko'rsang salom bergan, kattalarni gap qaytarish mumkin emas. Bu bolani ham yaxshi taniyman, rol ham o'ynaganmiz. Nimaga borgisi kelmaydi? Bolalar hozir gadjet, telefon. O'zimni 1 yoshli bolam telefon qo'yib bermasam janjal qiladi. Keyin men majburman bog'chaga olib borishga. Chunki meni vaqtim yo'q, ishlayman. Bir xil bolalarni gaplashsangiz, ani rivojlanib ketgan bo'ladi. Nega? Xafa bo'lmanglar, ko'p onalar telefonda g'ibat qiladi. G'ibatini bola eshitadimi? Keyin o'sha ko'chaga chiqib, ani sevgi, bu ona bunaqa dedi, bu bunaqa qildi. G'ibatda o'sayotgan bolani fikrlash vashi boshqacha bo'ladi. A bog'chada ta'lim bo'ladi. Misol uchun hamma narsani o'rgatishadi. Qadriyatlarimiz ham to'g'ri. Hozir ruschada gapiryapsiz-da. Solchi ruschani hammamiz yaxshi bilamiz. Ayrimlar bilmaydiganlar ham bor-da. Mana hozir shunaqa voqealar ro'y beryaptiki, multfilmlarda til chiqyapti-da. Ota-onasi bilan gaplashmaydi bola. Bola tinmay multik ko'radi. Shunday ekan, savol mana. Siz bugun multfilmlar bilan bog'lanib qolishiga kim sababchi? Bolani o'zimi yoki ota-onasi? Albatta ota-onasi. Ota-ona u bilan shug'ullanmagandan keyin shunaqa bolalarni ko'rganmizki, uzr, krizi bo'ldim. Hozirgi kunda onalarimiz, savremenniy talaba onalarimiz, mani bolam inglizcha, ruscha o'tib, inglizcha o'rgansin deb gadjetlarni qo'yib berishyapti. Bola ingliz tilida gapiryapti. 1. Ona tilida buvisi o'zbek tilimizda tarbiya qilyapti. 2. Bog'chaga beryapmiz, rus tili rus guruhiga beryapmiz. Bola hali 4 yoshga to'lmagan. Ya'ni bolani tanlash imkoniyati yo'q. Bolani tanlash imkoniyati yo'q. Endi bolani fiziologik tomonini olsak, hali 4 yoshli bola o'zini ona tilisida nutqi to'liq shakllanmagan. Juda ham gaplarni gapirdingiz. Bolada zaykaniya paydo bo'ladi. Rahmat sizga. Agar shu logopedda o'tirgan bo'lsa, именно shu oilalarda farzandi bizda aynan mavzu bo'yicha logoped bor. Marhamat sizga. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda 4 yoshli bola isming nima degan narsani savolimizga javob bera olmaydi. A, da, net deydi faqat. A nima sababdan shu gadjetlar har bitta narsamiz o'sha gadjetlar bilan bog'lanib qolganda, bog'langanligi sababli ota-ona bilan muloqot yo'q. Bog'chaga bog'chadan kelgandan keyin nima yeding degan savol ber. Faqat ovqatni tushunadi bo'l. Shu suhbatdan ma'lum bo'ladiki, demak, ota-onalar uylarida mustaqil farzandlari bilan shug'ullanishlari kerak emas, shart. Shuning uchun bu mavzuga nuqta qo'yamiz va keyingi savolga o'tmoqchi edim. Bolani rivojlanishida, bolani o'sishida, bolaning tarbiyasida maktabgacha ta'limning ahamiyati nimada? Bog'chaga bola borishi kerak, shart. Nega? Uyda yurgan paytida men yegan ovqatni 3 yoshli yoki 4 yoshli bolamning oshqozoni ko'tarmaydi. A bog'chada har nimada o'sha o'sayotgan o'zining yoshidagi bolalarga ajratilgan o'zini o'sha ratsionlari bor. O'sha kerak bo'lgan narsalarni bolamiz ko'chada gazli narsa ichishi mumkin, lekin bog'chada mumkin emas-ku. Chunki uni organizmiga o'sha zararligini o'sha mutaxassislar uni ajratgan. Bolalar aksariyat nega bog'chaga borishni yomon ko'radi? Chunki bog'chada uxlatishidan yomon ko'radi. Agar ursa, so'ksa uni bog'chada farzandlarimiz kelib aytadi. Uyda biz nima qilamiz? Uxlatmaymiz. Men ko'chada, onasi uyda. U nima qiladi? Haliga aytgandek qo'liga telefon beradi, yoki televizorni YouTube yoqib beradi, u haliga qayda yo'q narsalar. Erkinroq bo'ladi. Da, erkinroq. U uxlamaydi ham. Shuning uchun uyda qolishni ma'qul ko'radi. Lekin bolani ta'limi, tarbiyasi baribir bog'chada u sog'lom o'sishi uchun o'sha bog'chada hamma narsalar o'sha yo'lga qo'yilgan. Ota-onalarimizga qarata aytmoqchiman-da. Bola bog'chaga nima uchun boradi-da? Jamiyatga qo'shilish uchun, ertaga tup qo'yib pala yozish uchun boradi-da? Nogironligi bo'lgan shaxslarni shu bog'chalar ham paydo bo'ldi, ming shukrki. Bu yerda hozir biz sog'lom bolalarni gapiryapmiz. Ana endi nogironligi bo'lgan bolalarni men ota-onalariga qarata aytaman-da bitta narsani. Farzandim
nogiron ekan deb uyda saqlab o'tirmang, ular bo'lmasa sini traktor bo'lib yuraveradi. Yo bo'lmasa qaysi etdi Fotihaga borganda xuddi shunaqa bo'lib qoladi. Bog'chaga borsin. Xohlasa inklyuziv bog'chaga borsin. Xohlasa oddiy bog'chaga borsin. Chunki bolani mamindoligidan biz immunitetga o'rgatmasak ertugu fikrlaringiz uchun rahmat. Nima uchun inklyuziv ta'limni rivojlantirishga bugun davlatimiz juda ham katta hissa qo'shyapti. Ko'p bolalarimizni o'sha yoshligida nogironligi bo'lsa, afsuski ota-onalarimiz yashirishga harakat qiladi. Bu aynan davlat shunda bemalol inklyuziv bolani, ya'ni nogironligi bor bolani jamiyatga moslashuvini, shu bilan birgalikda u nogiron bola jamiyatdan tashqarida emas, o'sha ichida u ham bitta davlatni bitta bo'g'ini ustuni sifatida ko'rilyapti. Mana biz nimani o'rgatyapmiz bolalarga bog'chalarda? 5ta markaz asosida bolalar o'zligini anglab, xohlagan markazni tanlab olish huquqiga ega. Oldin 2017 yilgacha bolajon davlat dasturi bo'lgan. Buni hammaning tushunchasini bo'lishini xolavotdim. Chunki bolajon davlat dasturida bitta qo'shiq yoki bitta she'r yoki bitta qanaqadir jamoaviy shaklda o'rganilardi. Hozir yo'q. Bolani men hissini shakllantirish va o'zini kichik yoshdan kasbga yo'naltirish maqsadida biz uni pastdan individual shaklda shakllantirib chiqyapmiz. Ya'ni 5ta markaz til va nutq. Bu yerda injenerlik, konstruktorlik, san'at markazlari va o'sha markazlari ichida bola qaysi yo'nalishda anglasa, pedagog tarbiyachi shuni anglaydi-da, qaysi yo'nalishda o'zini borligini va ota-onaga buni aytadi. Yana imkoniyatlar cheksiz. Yana bir bor aytayapman, ota-onaga aytadi. Hozir nimaga to'xtalmoqchiman? Ko'p ota-onalarimiz bolalarni qiyoslaydi. Qaysidir bola matematikaga kuchliroq bo'ladi, qaysidir bola san'atga yo'naltirilgan bo'ladi. Lekin biz ota-ona sifatida, ya'ni bolani sohaga yo'naltirish ham osonroq kechadi. Albatta. Va bolani o'sha majburiy boshqa sohaga kiritsangiz, mana hozir bular mutaxassis sifatida ham aytib o'tishi mumkin, u ertaga o'zini o'sha yerda namoyon qila olmaydi. Keling, men bitta fikr qo'shib qo'yaman. Bola bu bitta shaxsda bu. Nima o'sha paytda boshiga miyasiga kirgan bo'lsa, shu umrbod shu qolar ekan. Bu psixologiya, mana psixologlar o'tirib, to'g'rimi? Demak, bog'cha bizga kerak. Zarur. To'g'ri, kimdir sharoiti bo'ladi, kimdir sharoiti bo'lmaydi. Mana hozir ukam to'g'ri aytdi, agarda sharoiti bo'lsa, onasi o'zi o'qityapti. O'sha ham bir yo'nalish. Siz 3 yoshdan 7 yoshgacha qabul qilinadigansiz, to'g'rimi? Lekin 3 yoshdan berish uchun bog'chaga o'chirib bo'ladi-yu, to'g'rimi? O'chirdi uchun ular chaqaloqligidan berish kerakmi yoki 3 yoshdanmi? Chunki 3 yoshdan berganda 4 yosh, 5 yoshdan o'zi 2 yildan beri maktabgacha ta'lim agentligi, davlat xizmatlari bilan Adliya vazirligi bilan birgalikda, statistika qo'mitasi bilan birgalikda integratsiya qilishgan bitta elektron tizim ishlaydi. Bola tug'ilishidanoq ona hali roddomdan chiqishmasligidan o'sha yerni o'zida bola bog'chaga qo'yiladi. Qo'yiladi. Endi albatta yashash hududiga qarab. Keyin yana bitta narsa aytib o'tishimiz kerak. Ota-onani o'zini xohish istagiga ko'ra yana 2ta bog'chani o'zi tanlab olish huquqiga ham ega. Yana bitta narsani yana aytib o'tishimiz kerak. Navbat deganda ko'pchilik ota-onalarimiz shunday tushunadiki, nega meni navbatim 1 yil oldin qo'ydim, 2 yil oldin qo'ydim, hali kelmayapti degan fikrlar bor. Endi haqiqatan 3 yoshlilar uje 3 yoshli bolasi chiqishi uchun bergan ona uje 4 yosh, 5 yoshda galigayapti. Bu bilan mutaxassislar sizdan yaxshi biladilar, gapi bo'lmay qo'yib bering. Bo'lsa chiqish kerak bo'ladi. Tushuntirib bersam bo'ladimi shuni? Bular mutaxassis-ku. Tushuntirib beryapman. O'sha onadan oldin 20 ta yoki 30 ta ota-ona oldinroq qo'ygan bo'lishi mumkin. Bu elektron tizim. Elektron tizim nima uchun joriy qilindi? Inson omili aralashmasligi uchun. Ko'pchilik ota-ona, meni bolam 10-chi deydi, birdaniga 25 ga ko'tarilib ketib qoldi deydi. Lekin elektron tizimni shunday olib ko'rsa, uni oldidan avval qo'yilgan navbatlar bor, ota-onalarni o'sha bolalari avtomatik tarzda o'sha joyga chiqib qoladi. Mavluda opa, so'zingizni bo'lishga majburman. Hurmatli mehmonlar, ekspertlar, agar ruxsat bersangiz, mana shu 2 ta gajja qahramonimizga ruxsat bersak, chunki bular biroz charchab qolishdi. Lekin bular ko'rsatuv davomida bizni kuzatib turishadi sahna ortidan. Keling. Ketkisi kelmayapti lekin. Medallaringiz ko'p bo'lsin sizga. Mana Shuhrat ham medal taqib qo'yadilar. Sirojiddin kelib turing, xo'pmi? Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz, lekin bog'chaga borish kerak baribir. Men bitir bo'lganman hozir. Bitir bo'ldingiz-a? Ukalaringizga aytasiz, xo'pmi? Bog'chaga borishsin ular.
Endi ikkalar bemalol bu yoqdan tushib ketsanglar bo'ladi zinadan. Qo'l ushlashib tushib ketinglar. Mana shu o'rinda boy fikrimni davom ettirib qo'ymoqchi edim. Mana lavhadan ko'rdinglar. Bog'chani yoqtirmayman dedi, lekin bog'cha yoqadi deganlar ham ahamiyat berdinglarmi? Kashasi yoqadi deyapti. Sabab nimada? Bir narsaga ahamiyat yo'q, sababiga to'xtang. Sababi nima degan? Yo'q, chekin, gapim bo'lmay, to'xtang endi. Fikrimni aytib olay keyin. Uxlashni yomon ko'raman. Uxlatgani uchun bormaymiz deyapti, to'g'rimi? Nimaga uxlagisi kelmaydi bola? Chunki u erkin, jo'shqin turibdi. Bolajonlarni qiziqtiradigan mashg'ulot qilib charchatsa, xo'p ham uxlaydi. Shu nuqtaga hech kim ahamiyat bermayapti. Bola bu fiziologik holat borgisi kelmaydi. Tabiiy holat bu fiziologiya deyiladi. Buni o'zbekcha nomi yo'q. Hammasi emas. Endi hammasi emas. Bo'lgani o'ydan zada bo'lganini borgisi keladi. Uxlagisi kelmagan bolani uxlatish. Bir zamonlar bolani har 3 soatda emizish kerak degan tibbiyot qonuni bor edi. Bu hammasi bekor qilindi, qorni ochganda. Demak, bolani ham o'sha charchidigan holatida. Bolaga 10 ta tilni o'rgatib, undan o'zingizni xohishingizni yaratishingiz kerak emas. Unga maktabni programmasini, maktabkini berish kerak emas. Bola mana shu yoshida, bog'cha yoshida salom berishni o'rgansin. Bola qoshiqni to'g'ri ushlab yeyishni o'rgansin. Kechirasizlar-yu, bola shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilishni o'rgansin. Boladan bog'chada mana shu narsalarni o'rgatgani maqulroq bo'ladi. Uyda esa ona haqiqiy tarbiyachi ham bilim berguvchi ham shuning uchun ham hozirgi kunda barcha qizlarimizni o'qishlari uchun sharoitlar yaratilgan. Maktabgacha ta'limda aynan bolalarni mustaqil o'sishlari uchun ularni ta'lim tarbiyasiga juda katta e'tibor qaratiladi va hatto ularni ovqatlanish ratsioni ham alohida ahamiyat kasb etadi. Lekin bizning studiyamizda bugun ijodkorlarimiz aynan monitorda lavha tayyorlashgan aynan ovqatlanish ratsion masalasida marhamat, e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Hamma go'shtlar o'zingizni oborasiz. Mana 12 kilo go'sht bo'lish kerak, 2 ovqatga. Tushunaymi? Mana sizni go'shtingiz. Birisi 20 kishiga pishiryapti. Endi bunisini ta'mi. 140 kishi. Bu tarafni. Mana nima kerak? Nima kerak? Nima kerak? Nima kerak? O'zlari uchun nima kerak? Bolalar ustidan qilib turganmiz. Mana bu uchun. Kecha vaqtdan ketdi. Cholay buni. Mol go'shtdan gulash. Mol go'shtdan gulash deb yozilgan. Pishgan go'sht qayerga olib ketyapsan? Choyga? Mana, qayerga olib ketyapsan pishgan go'shtni? Maniki, pishgan go'sht. Nima qilgan? Qayerga olib ketyapsan? Choyga olib ketganmi? Mana chiqib ketdi bo'lasizlar-ku. Ha, chiqqanimi? Qayerda turish kerak go'sht? Xaladinikka solaman hozir. Mana shuning uchun ham xususiy bog'chaga bergisi keladi ota. Mana shu yerda mana byudjet bog'chalarida tekshirilmaydi. Endi diqqat qilasiz, hurmatli mehmonlar. Yo'q, mana tekshiruvchi, lekin mana bo'lganda bunaqa bog'chalar ham bor. Yo'q, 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 to'xtang. Diqqat qilasiz, hozir shu masaladan qiqirdamiz. Bu yerda insonni vijdoniy insofiga bog'liq. To'xtab turinglar. 35 mingta bog'chani ichida davlatiga 6,5 mingtadan oshiq bo'lsa, bu noxush holat. Albatta, yo'q deya olmaymiz, chunki bu bor holat. Lekin bitta narsani aytaylik. Insofli va diyonatli bog'cha opalarimiz, maktabgacha ta'lim tashkilotlarimizning direktorlari bu 4-ta 5-ta yilida misol uchun chiqadigan videoga nisbatan ularni biz chaplab tashlashimiz kerak emas. Hamma sharoitlar yaratib berilyapti farzandlarimizga-da. Guruchchi ichida kurmagi bo'lganda bog'chalarning ichida bog'chapa deydimi, xodimlarning ichida ham bor. Nafaqat bu bog'chalarda. Mana shu mavzuga tayyorgarlik ko'rish jarayonida shunday aniq bo'ldiki, hamma sohalarda ham bor. Mamlakat tomonidan har bir bog'chaga, ya'ni shu kabi bog'chalarga moddiyat ajratilgan, pul ajratilgan. Lekin o'sha pulni ba'zi bir jarayonga panja ortidan qarayotgan bog'cha rahbarlari shundoq pullarni deylik, cho'ntagiga solib qo'yib, buni ochiq etaylik. Bu videoga keraksiz, sifatsiz maktabgacha ta'lim bor, mutaxassis bir aytib olay, maktabgacha ta'lim tashkilotining direktori o'g'ri deb faqat ayta olmaymiz. Bu yerda ta'minotchi bu maktabgacha va maktab ta'limi hozir bo'limlari, boshqarmalari mavjud. U yerdagi bo'limlar orqali ta'minotchilar tanlanadi.
Bog'cha direktori tanlab olmaydi o'ziga ta'minotchini. Biz Oqqo'rg'on tumanida har 3 oyida bir marta sessiyamizda bog'chalarni borib, har bitta deputat qayerda saylangan hududda bo'lsa, borib hech kimga aytmasdan, bizda vakolatimiz bor. Ro'yxat bo'yicha bugun nima ovqat beradi, hammasini biz har 2 oy, 3 oyda bog'chapalarni yig'amizdi sessiyada. Boshlovchi, sizdan bir iltimos. Ratsionni ko'rdan oxirgacha borib tekshiramiz. Maylimi? Lekin oldingi narsalar birinchidan bu avvalgi eski narsa. Hozir bunaqa narsalar bartaraf bo'lgan. Konkret sizga gapiraman. Oziq-ovqat masalasida hozir bugungi kunda bog'chalarimizda ota-onalar kuzatuv kengashi joriy etilgan. Ota-onalar kuzatuv kengashida nima vakolat bor desangiz, bemalol xohlagan paytda o'sha kuzatuv kengashini raisi xohlagan ota-onasini tanlab olib, ovqatni ratsionini ko'rib chiqishi mumkin. Va shu bilan birgalikda respublika bo'yicha yagona mavsumiy menyu joriy etildi 2023 yil 1 sentyabrda. Nima uchun bu joriy etildi? Chunki har bitta hududimizda har xilcha ovqat bermasligi uchun Toshkent shahrida poytaxtda bola nima yeyotgan bo'lsa, eng cheki qishloqda ham bola shu narsani yeyish kerak. Oziq-ovqat masalasi nazoratda, tushunishim bo'yicha va bu nazorat albatta aytilmasdan to'satdan borib kuzatiladi. Mavluda opa, siz jarayonda bevosita ishtirok etib yuribsiz. Baribir bu yerda biz atroflicha gapiraveramiz, gaplarimiz, lekin siz aniq statistikani bilasiz. Kadrlar masalasi yetarlimi? Statistika bo'yicha kadrlar bugun tanqisligi bizda juda ham bilinadi. Sababi bog'chalarning soni keskin oshishi bilan, bolalarning tug'ilishi ham o'sishi bilan bizda aynan 2017 yilda 58 mingta pedagog kadr bo'lgan bo'lsa, bugungi kunga kelib 170 mingta. Lekin hozir biz muhtojligimiz yana 100 mingta kadrga bor. Bu degani pedagog tarbiyachilarimizni asosan oliy ma'lumotliga qaratyapmiz. Lekin bitta narsani aytib o'tishimiz kerakki, faqat oliy ma'lumotli qilib o'rta maxsuslarimiz qolib ketish kerak emas. O'rta maxsuslarimiz pedagog tarbiyachisi yordamchisi bo'lib hozir faoliyat yuritishyapti, lekin ularda ham bizda tanqislik. Nima uchun? Biz hozir xususiy sektorni deb aytyapmiz, nodavlat sektorini deyapmiz. Nodavlat sektorida ham bugungi kunda mana aytib o'tishlari mumkin ekspertimiz Abdug'ulom aka qanaqa tartibda bitim tuziladi? Abdug'ulom aka, marhamat. Shu bitim haqida gapirib bering. Boya bir ajoyib savol bo'ldi. Xususiy bog'chalarimiz qimmatligi yoki davlatimiz yo'q, bitta narsani tushunaylik. Xususiy bog'chalarimiz atigi 1000 tagina. Lekin nodavlat sektorimizda 28 mingta, 28 mingtamizning 70% bu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalar, pedagog kadrlarda bolalari o'sha bog'chaga davlat narxida borsin deb davlatimizning siyosati shundan iborat bo'lgan. Abdug'ulom aka, uzr so'rayman. Mingta bu butun respublika bo'yicha mi? Respublika bo'yicha xususiy bog'chamiz bilan nodavlat bog'chamizni aralashtirmaylik. Xususiy bog'chani narxi yuqori deganlari bu faqat mingta bog'chaga tegishli. Mana masala qayerda? Biz bu yerda baqir chaqir qilib o'tiribmiz, lekin mana asl mohiyat bu yerda. Biz hali nodavlat ta'lim bilan xususiyni davlat bog'chasini hali ajrata olganimiz yo'q. Aniq davlat bog'chasi nodavlat bog'cha va xususiy bog'chani farqini sodda tilda tushuntirib bering. Bog'chamizni hozirgi kunda 4 shaklga bo'lamiz. Bu davlat bog'chasi, tashkilotga qarashli bog'chalarimiz, xususiy va davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil etilgan bog'chalar. Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarimiz o'z o'rnida davlat tomonidan beriladigan yo'nalish bo'yicha o'rnatilgan tartib bo'yicha faoliyatini olib boradi. Ya'ni davlat belgilangan narx ota-onalar badali va hokazo xususiy bog'chalarimiz o'z-o'zidan tadbirkor litsenziya olib o'rnatilgan tartibda faoliyatini yuritadi, narxni o'zi belgilaydi. Ya'ni bu tadbirkorning faoliyatiga biz aralasha olmaymiz, narx siyosatiga. Davlat xususiy sherikchilik, ya'ni davlat bilan tadbirkor o'rtasidagi kelishuvga asosan faoliyat olib boradi. Ya'ni xususiy sherik o'zining talabini qo'yadi, davlat o'zining talabini qo'yadi. Bu degani davlat tomonidan berilgan imtiyoz va preferensiyalar, ya'ni oziq-ovqat pulini davlat tomonidan subsidiya qilib to'lab berilishi, o'sha yerda bolalarga qarayotgan tarbiyachi va yordamchi tarbiyachilarimiz oliylarini davlat maktabgacha ta'lim tashkilotidagi xuddi shu sohada ishlaydigan xodimlarning oyligiga tenglashtirilgan tarzda to'lab berilishi bu davlat imtiyoz bo'lsa, tadbirkor bunga yarasha o'sha bog'chadagi bolalarni 70% bolasini davlat narxida olishi shart. Tushunarli. Mani bolalarimni maktabga bog'chaga borganda bormasdan oldin bizlarga kraska olib kelinglar, buni olib kelinglar, buni olib kelinglar, remontga yordam beringlar deyishadi. Yana ikkinchi masala tarelkasi, krujkasi, sovuni, qog'ozlari, sovunlarigacha so'rashadi. Nima uchun meni gapiramaydi ota-onalar? To'p to'g'ri aytibdilar. Savol, bu nechinchi yilgi voqealar?
Ya, her doyum şunaka. Her doyum, yok, hazırım. Şu gece kündüzgü vakiyeler mi? Mana ne bana üç yaşka doldu. Abarsam, joyo deydi. Lekin tanış biliş bulsa, alışı vattı. Nazarımda, nazarımda siz yazıyorsun gepler bu tarih bulup kaldı. Bolege, beriledigen kant tavarı davlat tamirle birmaydı. Onu otona optiladı. Şunu anık otona çünçege ege buluş gerek. Bohça opa, bolege örgetedigen narsalarını bohça tamirle biradı. Bayramladı. Mesela sirk gelegen bulsa, sirk diyem alakta pul... Sorashadi. Bu nasıl? Tadbirlar bo'lsa, unga pul so'rashadi. Bermang. Siz bermang, bolangiz bermang. Siz jamiyatdan o'zingizni chetlatib, bitta narsa. Byudjet, bolangizni sirk kelgani uchun yoki yana bir narsa qanaqadir tadbir o'tkazish uchun pul ajratmaydi. Bitta narsani aytib o'taylik. Bitta narsani. Hamma narsani bog'cha opalar yig'adi, bog'cha opalar qilib beradi degan narsa fikrdan yiroq bo'laylik. Iltimos. Ichimlik suviga ham pul so'rashyotir. Ichimlik suviga olib keberinglar. Ya'ni sizlar ota-onalar pulni qo'yasizlar, bolalarimiz 300 ming bilan 3 millionni farqi bormi? Chasnida 3 million, davlatda 300 ming. 300 mingga sizga Krasko bersin mi ya sirkka borsin mi? Eşitlik, hürmet kıldık. Bana hazır aktivistamız doğru yapma ettiler. 3 milyon somu hususi bahçeke hiç ağrınmazsan balamızın işe alıp tapışırıp getemiz. Kereyi borsa ondan hem aşırak. Lekin devlet bahçası gereken arzamagan pul yani 300 milyon som pul hazır bugünkü kunda oz balangizge 300 milyon som sarmayanı oylayın. O ertelap saat 2'den. Bir kunge yetmeydi kereki borsa 300 milyon som. Ertelap saat 8'den keçik payt 6 geçe. Vaqti da vazirlikni vakolati bor edi. Xususiy bo'ladimi, nodavlatmi, davlatmi? Borib, reaksionidan tortib, bolani shart-sharoitigacha o'rganish. Hozir maktab va maktabgacha ta'lim vazirligidan ayrim vakolatlar olib qo'yildi. Aynan tadbirkorlarni himoya qilish bo'yicha, hurmatli Mo'lida opa, o'zingiz yaxshi bilasiz, bu Ombudsmanga, biznes ombudsman deymiz so'zlashuv tilida. U yoqqa o'tib ketdi. Man taklifim, vazirlik shu vakolatni olsin. Xususiyga ham to'g'ridan-to'g'ri borib tekshirsin. Kerak bo'lsa qozonni tepasiga biz kamera qo'yilik, onlayn kuzatuv nazorat qilaylik. Siz aynan xususiy sektorga nisbatan aytyapsiz. Nodavlat sektorini nazoratini biz olib bora olamiz. Lekin hozir men bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mana ekspertimiz ham Abdug'ulom aka aytadilar. Maktabgacha ta'lim tashkilotida agar nodavlat sektorida bunda bitta noxush holat kuzatilsa, unga birinchi marotaba o'sha tadbirkorga ogohlantirish beriladi. Ikkinchi marotaba un bilan bitim shartnomasi bekor qilinadi, ya'ni bog'chasi yopiladi degani. Shuning uchun ham tadbirkor bugun o'zini manfaatini ko'zlagan holda va o'zini kelajagini o'ylagan holda bunaqa narsalarni amalga oshirishga yo'l qo'ymadi. Lekin qo'limiz yetmagan joylar ham bor. Buni hozir biz rahmat sizga shu haqda gaplashish kerakki, bu qo'limiz yetmagan deganda biz xususiy sektorga bugun kirib borishimizda bir qancha muammolar bo'lsa, bu ularni ovqatlanish tizimiga emas biz. Biz faqat maktabgacha ta'lim tashkilotini amaldagi ilk qadam davlat dasturi asosida nimani o'rgatayotganini nazorat qila olamiz. Chunki g'oya, milliy g'oya yagona bo'lish kerak va davlat dasturi ham yagona. Xonzoda, siz yosh onalar qatoridasiz. Bugun yosh onalarimiz o'z farzandlaridan nimalarni so'rashyapti bog'chaga borib kelgandan keyin. To'g'risini aytsam, hozir bular aytganlaridagi ishim juda ko'p bo'lganligi uchun aldamayman, uyda ikkita nyankam bor. Uchta bolamga ikkita nyank. Nega? Misol uchun qimmat to'layman, davlat nimada xususiyga ham to'layman, ikkita yangamga ham to'layman. Keyin kechqurun har bitta narsasini so'rab olaman. Ya'ni nima ichirding, nima yedirding, nima berding, telefon bermadingmi? Uyda kameraman bor, telefon berib qo'ymadingmi deb shuni ko'rish uchun. Boshqa onalarimiz bormi? Bog'chaga bolasini berayotgan. Xo'sh, sizni farzandlaringiz bormi? Aniq yonimda o'tiribdi, bog'chaga berganman. Ismingiz kim sizni? Ziyodasiz. Yoshingiz nechida? 27-da. 27-da. Farzandingiz necha yosh? Yaqinroq. Farzandim 5 yashar. Bog'chaga berasizmi? Berganman. Sizga savol. Bog'chadan qaytganda farzandingiz nimalarni so'raysiz? Bog'chadan kelganida bugun nima dars o'tding, nima mashg'ulot bilan shug'ullanding deb so'rayman. Keyin shuni meni oldimda bajarib berasan deb so'rayman har doim. Keyin shu masala bo'yicha men o'zim ham shug'ullanaman. Hozirgi kunda bolaga bog'chaga borish shart. Ta'lim fundamenti bog'chadan boshlanadi. Ota-ona o'zi bilimga ega bo'lmasa, bolaga qanaq qilib ta'lim tarbiya bera oladi? Qaysi ota-ona bolani eshitgan? Shu savolimga javob beringlar. Hammani uyda
muammosi bor. Uzr, siz boydan beri meni gapirmang. Bolani menini rivojlantirish uchun bola bog'chaga borish kerak, birinchi o'chirdi. Tushunarli, muammolar ko'p, lekin bitta haqli savol. Mana muhokama qilayotgan insonlar, hurmatli ekspertlar, shu muammolarni to'laqonli hal qilish uchun biz qanday takliflarni beramiz? Nima qilsak bugun mana shu muammolar, ya'ni bolani o'sishi tezlashadi, fikrlash doirasi kengroq bo'ladi. Bugun yana bitta eng katta xavf bor. Taklifim bor, sun'iy intellekt. Hozir bir daqiqa, sun'iy intellekt masalasi. Bugun sun'iy intellektni imkoniyatlari juda ham katta, lekin shu bilan birga katta xavf ham bizni kutib o'tiribdi. Bunga yechim sifatida mutaxassislar aytishyaptiki, bugun mana shu sun'iy intellekt ta'siridan himoya qilish uchun bolada kreativlik bo'lish kerak deyapti. Ya'ni his hayajonli bolalar, ya'ni ularni o'sha ijodkorligini oshirish masalasi haqida gap ketyapti. Bugun biz mana shunday muammolarni yechim sifatida nimalarni bera olamiz? Keling shu haqida gaplashamiz, undan keyin ko'rsatuvimizga yakunlaymiz. O'zbekiston yosh onalariga taklifim, qo'liga telefon berishlarni taqiqlab qo'yishlarni so'rardim. Rasmlar bor, kitoblar, bolajonlarga yetarli psixolog bilan birga maslahatlashib, o'sha bolaga nima kerakligini, o'sha ta'lim tarbiyada rasmi bor kitoblarni o'rgatib, ko'proq o'sha kitoblarga, sportga berishi i bizani o'zimizni o'zbeklik mentalitetimizni o'rgatishni taklif qilaman. Maktabgacha ta'lim yo'nalishida o'sha bog'chalarni nazorat qilishi ham, yuritishini ham maktabgacha ta'lim mutaxassislarga berish kerak. Hozirgi aytayotgan takliflaringizni davlat siyosati darajasida bu narsalar hammasi joriy qilingan, lekin bu narsalar ham amalga oshirish uchun vaqt kerak. Bir yoshli bolani hech qachon ertaga professor qilib qo'yolmaysiz. Bu narsani shakllantirib olib boramiz. Faqat bu narsa uchun biz hurmatli tarbiyachi, pedagog xodimlarimizdan mana shu narsani amalga oshirish uchun yaratib qo'yilgan, chiqarilgan narsalarni o'rganib turib, buni amaliyotga joriy qilishimiz kerak. Shu narsani amaliyotga joriy qilsak, ertaga biz mevani beramiz. Biz 7 yillik narsa qilingan narsa uchun hozir biz juda katta narsani qilinmadi degan narsani o'rtaga tashlab qo'yapmiz. Har bitta sohaga o'ziga yarashligi ajratiladigan mablag'lari bor. Bitta maktabgacha ta'lim emas, davlatimizni olib borayotgan ishlarga juda ko'p mablag' ketyapti. Bir narsani aniq bilib olishimiz kerak. 3 yoshgacha bo'lgan bolalar immuniteti hali oxirgacha shakllanib bo'lmagan bo'ladi. Lekin 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarda neyron tizimi juda ko'p informatsiyani qabul qilish qobiliyatiga ega. Mana shu paytda ota-ona hushyor turib bolasini psixologimiz aytganday menini shakllantirishga yordam bersa, bog'chadagi ovqat sifati emas, bog'chadagi tarbiyani sifati va tarbiyachini tanlash sifati, ya'ni boya aytib o'tdi kimdir mutaxassisga yetishmaydi deb. Haqiqatda bola individual. Qaysidir bola 8 soat uyqu bir kunga yetadi. Qaysidir bolaga 12 soat uyqu kerakdir. Masalan, 3 yosh bola uchun. Mana shu bolalarni ham talabini qondirgan holatda har bir bolaga individual yondashuv bo'lsa, birinchidan bog'chaga bola o'tib yugurib boradi va albatta u yerda nimanidir o'rganib keladi. Talaba sifatida taklifim bor edi. Azizlar, bolamizni tez aqlli bo'lib qolishi uchun sal shoshqaloq qilyapmiz. Ota-onalar o'zimizda shoshqaloqlik qilmaylik, uni birdaniga ruscha gapirib ketishini yoki inglizcha gapirib ketishini talab qilmasdan oldin o'zimizni millatga xos, millatga mansub haqiqiy o'zbek o'g'loni yoki o'zbek qizi ota-onasini hurmat qiladigan, vatanini o'zgartirmaydigan, vataniga sadoqat bilan qoladigan o'zbek farzandini shakllanishiga qo'yib beraylik. Undan keyin hozir ancha yoshardi. Ingliz tilini biz 5-sinfdan 4-sinfdan o'tgan bo'lsak, hozir 1-sinfdan o'tyapti. Qarang, davlatdan bunga e'tibor berdi. Ingliz tili kerak ekanini 1-sinfdan qo'yib qo'ydi. Lekin sizlar bog'chadan xohlayapsizlar-da? Yo'q, bog'chada o'sha bolaligini ham qo'yasin, shu bolajonlar. Bolaligini ham qo'yasin, keyin hozirgi kunda ishlayotgan bog'cha xodimlaridan va maktab xodimlaridan minnatdor bo'lishimiz kerak, norozi bo'lmasligimiz kerak. Biz hech qachon ota-ona sifatida bolani ovqatini albatta so'rashimiz kerak. Usiz bo'lmaydi. Lekin bitta narsani biz ota-ona sifatida keling, bolajonim, pedagog tarbiyachi bilan bugun nima mashg'ulot o'tkazding? Men o'rganyapman. Pedagog tarbiyachi bilan ovqatni nima yeding deb so'rashadi. Sen o'tgan narsa, misol uchun, oddiy misol. Bola biz hozir bola orqali ota-onalar bilan ishlayapmiz. Kezi kelganda ota-onalar bilan qiyin bo'lyapti. Nima uchun? Bolani o'rgatamiz, bola uyda borib, meni bog'chapamamni o'rgatib, birgalikda ish qilar ekamiz desa, to'xtab tur, mening ishim bor. To'xtab tur, men buni qilib olishim kerak. Yo'q. Eng kamida 1 soat vaqtini ota-ona uyda bolasi uchun ajratish kerak. Bu bog'chadan tashqari.
o'shanda ota-ona o'sha butun mehrini boshqasini o'sha paytda beradi va bola buni his qiladi. Maktabgacha ta'lim tizimimizda qanday rejalar bor? Qanday yangiliklar bizni kutyapti? Maktabgacha ta'lim sohasida aynan 2024-yilning yakuniga qamrov ko'rsatkichi bugun 74.3% bo'ladigan bo'lsa, 76% deb belgilab berildi. Kimdir aytishi mumkin, nimaga bu ko'rsatkich juda ham kichkina deb. Kichkina emas, buni orqasida trillionlab mablag'lar yotibdi. Chunki bolalarni tug'ilish soni ko'p va shu bilan birgalikda nodavlat sektorini rivojlantirishga ham bir talay ishlar qaratilgan va bu yilni o'zida 1400 ta nodavlat bog'chasi ochilish belgilangan bo'lsa, hozirni o'zida yarim yildagi o'zida 2,5 mingta yana qo'shilib ochildi. Bana ular tasdiqlab berishlari mumkin. Shu bilan birgalikda eng shu yerda ko'p narsani milliy qadriyat bo'yicha gapirdik. Sizni farzandingiz qo'rqmang. Bog'chada milliy qadriyatlar asosida tarbiyalanyapti. Umuman olganda bu mavzu to'g'risida biz atroflicha fikrlarni berishimiz mumkin, lekin maktabgacha ta'lim tizimiga o'z farzandingizni topshirayotgan paytingizda bir jihatga e'tibor qaratingki, siz bugun farzandingiz bilan mustaqil shug'ullanishingiz ham kerak. Bu nihoyatda muhim va farzandingiz kelajagi avvalo o'zingizga qiziq bo'lishi kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zimizda talk show o'si edi. Rahmat yo'q, tuhmat. Haqimiz talab qilishga zo'rimiz, og'zimiz polvon. Lekin men o'zim nima qilyapman deb o'ylamaymiz. Maktabgacha ta'lim bolalarning har tomonlama rivojlanishi uchun juda ham muhim hisoblanadi. Xo'sh, bog'cha bolalarga qanday ijobiy ta'sir ko'rsatadi? Onalar uchun bolalarni bexavotir joyi. Nutqida nuqsoni bor bolalarga logoped yordamida mashg'ulotlar o'tiladi. Bolalarga rasm chizishni o'rgatamiz. Raqs to'garaklarimiz bor, raqs tushishlarni o'rgatamiz. Qo'shiqlarni birgalikda aytishni o'rgatamiz. Mehnatga o'rgatamiz bolalarni. Gullarga suv quyish, o'zi kiyim javonini tartibga solish, oyoq kiyimini alishtirishdi. Ta'limga keladigan bo'lsak, bolalar yozishni o'rganadi, matematikadan hisoblashni o'rganadi. Bu mashg'ulotlar bog'chadan maktabga chiqayotganida katta muhim rol o'ynaydi. Farzandidagi ijobiy o'zgarishlardan bugun ota-onalar ham mamnun. Yaxshi rasm chizadi, ranglar farqlaydi, sanashni o'rgangan. Inglizchaga 10 gacha sanam beradi, ruschaga ham. Yaxshi, zo'r o'zgarishlar, yaxshi ovqat yemasdi uyda. Nu uyqusi, ovqatlari zo'r rejimga tushdi. Yaxshi. Injiqliklari ketdi, fikrlashlari kengaydi. Bolalar bilan kelishadigan bo'ldi. Biz aslan xorijlikmiz. O'g'lim rus tilini, o'zbek tilini o'rgandi bog'chaga chiqqandan keyin. Bolalarni bog'chaga bermaslikni ma'qul ko'radigan ota-onalar ham bor. Bolalar agar bog'chaga bormasa nima bo'ladi? Bolalarimiz bog'chaga kelmasa, ularni do'stlari kamroq bo'ladi. Bolalar bilan o'yinga kirishib ketishi qiyinroq bo'ladi. Ishtahasi bo'lmaydi. Keyin juda ham ta'sirchan bo'lib qoladi. Bog'chaga kelmagan bolalar ertalabdan kechgacha telefon o'ynab, telefonga kirishib ketadi. Bog'chaga kelgan bola esa kun tartibida, kun rejimida bo'ladi. Aqliy o'sish, aqliy rivojlanishda ham bog'cha bolalariga nisbatan sal qolaroq bo'lib qoladi. Maktabgacha ta'lim bolalar uchun zarur bilim, ko'nikma va malakalarni egallash imkonini beradi. Bu esa jahon miqyosida samarali raqobatlasha oladigan yuqori malakali mutaxassislarni shakllantirishga xizmat qiladi. Donaxon To'yliyeva, Dilnavoz Muhammadqulova, Gulbahor Husanova o'zimizda talk show uchun maxsus.